Ko'cha futbolining 32 oltin qoidalari. Birinchisi, hech qanaqa hakam bo'lmaydi. Ikkinchisi, tasavvur qilib bo'lmas hisoblar 16-32. Uchinchisi, jamoadagi eng do'mboq o'yinchi doimo darvozada turadi. To'rtinchisi, to'p egasi hech qachon darvozaga turmaydi. Beshinchisi, penalti faqatgina futbolchi yotib olib so'kinishni boshlaganidan so'nggina belgilanadi. Oltinchisi, o'yin qorong'i tushguniga qadar davom etadi yoki to'p egasi arazlab to'pni uyga olib kirib ketib qolsagina to'xtatiladi. 7-si, maydonning qanday holatdaligini ahamiyati yo'q. Stadion bo'lishi shart emas. 8-si, darvoza bo'lishi shart emas. Tosh ham bo'laveradi. 9-si, hamma sudya agar to'p qo'lga tegsa, raqib jamoa o'yinchilari baravariga ruka deb baqirishadi. 10-si, ofsayd umuman bo'lmaydi. 11-si, o'yin vaqti chegaralanmaydi. Bu kelishuvga bog'liq. 12-si, forma bo'lishi shart emas. 13-si, teshik to'p ham bo'laveradi. 14-si, hamma o'ynaydi, zaxirada hech kim bo'lmaydi. 15-si, ko'pchilikning birinchi to'pi baklashga. 16-si, ko'pchilikning birinchi butsasi kalish. 17-si, eng ko'p baqiradigan o'yinchi to'pni egasi. 18-si, darvozaning bir tarafi tosh, bir tarafi daraxt, sim, yog'och yoki ikkita maktab sumkasi bilan darvoza tayyor. 19-si, to'p yangi bo'lsa qattiq tepishga ruxsat yo'q. Aks holda egasi o'yinni to'xtatadi. 20-si, bir komandada o'yinchi kam bo'lsa muammo emas. Men ham vratar, ham o'yinchi deydi darvozabon. 21-si, qo'lga to'p tegsa video takror xizmati kerak emas. To'pning loy, kir, ho'lligidan qo'lga izi chiqib darhol bilinadi. 22-si, hech qachon o'yinchilar ataylab yiqilmagan. 23-si, raqibni bemalol haqorat qilsangiz ham sizni hech kim o'yindan chetlatmaydi. 24-si, qo'shib beriladigan daqiqalar gol bilan belgilanadi. Yana bir gol o'ynaylik. 25-si, hujumchi gol ura olmasa haqoratlar bilan himoyaga yoki darvozaga turg'iziladi. Yoki darvozabon to'pni to'sa olmasa darhol almashtiriladi yugurmayotgan o'yinchiga. 26-si, har 20-25 minutda stop deb to'xtatiladi, chunki stadionchamizdan mashina, kamaz, otarava shunaqalar kelayotgan bo'ladi. 27-si, har doim bir o'yinchining oyog'i qayriladi yoki shilinib qonab ketsa ham o'yinni tark etmaydi, eng kamida varadaga turadi. 28-si, birinchi tibbiy yordam shilinib qonayotgan joyga turpoq sepiladi yoki 29-si, kim to'pni uzoqqa tepsa o'sha o'zi olib keladi. 30-si, qachon out bo'ladi? To'p suvga tushsa, qo'shnikiga o'tib ketsa, ungacha out yo'q. Agar ariqda suv yo'q bo'lsa, o'yin to'xtamaydi. 31-si, agar penaltidan gol ura olmasa, sheriklari yoki raqiblar bemalol haqorat qiladi. O'la, o'la, ura olmadingmi? Qirramsan-da, o'la. Va nihoyat 32-si, shtangi bo'lsa, tortishuv juda qiyin. Ko'p bo'ladi. Gol bo'ldi, men o'zim ko'rdim. Yo'q, to'p tosh ustidan o'tdi. Do'stlar, agar kimning yoshligi xuddi shunday o'tgan bo'lsa, sizlardan bitta like va albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.